Assalomu alaykum, akalar. Mana bundan oldingi turda yutqazib qo'ydik Ipswich Townga qarshi 2-1 ga. Endi nima desa bo'ladi? Xatolardan to'g'ri xulosa chiqarib, endigi safar yutishga harakat qilamiz. Mana o'yinchilarimiz kayfiyati a'lo darajada. O'ylashim bo'yicha Viktor Biyada bir nima borda, Edersonni qo'yib ko'ramiz bir o'yinga. Viktor Bey ikkala o'yinda ham gol o'tkazib yubordi. Ederson endi 3-o'yinda biz imkoniyat beryapmiz Edersonga. Bu güzel Jamoamiz akşamı tarkiblari ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızda darvozada hepinize Ederson, hoş geldin diyoruz. Tony Adams Keyifli bir himoyada, futbol gecesi Van için Dijk, hava o'ng oldukça kirayda uygun. Kimmich, chap kirayda Katılımın bu kadar Jesse yüksek Guardiol, olmasında yarim himoyachilar hava durumunun da McAllister, payı büyük. Pedri, ikkita qanotda Tabii Julian katılım Wirtz yükselince hamda Phil Foden, beklentilerin hujumda de esa büyüdüğü bir Fernando gerçek. Torres hamda Lionel Bu Andres bölgenin Messi. en rağbet gören futbol etkinliğini O'yinni boshlab izleyeceğiz gibi oldik. Van görünüyor. Dijkdan yaxshi uzatma. Taraftarın galibiyet Asosan beklentisinin hujumga net bir şekilde hissedildiği maçta qurganmiz Emirates o'yinni, lekin Arsenal'a bir kez daha hujumga kucak qursangiz açıyor. bunda legendada yutqazib qo'yish ehtimoli katta. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Chunki nima Güzel desa bir bo'ladi? müdahale. Angliya Premyer Büyüyen Ligasi tehlikeye legendasini karşı o'ynatamiz. yapması gerekeni yaptı. Mana ko'ryapsizmi? Bittada o'tib ketadi. Bittada hujumga o'yinni o'tsa. Evet, şut şansı. Mana shunaqa zarba, bitta zarba, bitta gol. Gol! Vurucu darbe geldi. Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Boya ham xuddi Topa shunday bo'lib hücum boshidan açık. gol o'tkazib qo'ydik va yetib oldik ham, keyin yana urib ketgan. Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Van Dijk, Pedri, Pedri McAllister, Lionel Messi o'chiradimi? ilerliyor. Çok Vay, yerinde bir müdahale nima oldu. o'tmaydi bu pas. Süleymana, Van Dijk mücadeleden galip ayrılıyor. Qanday offside? Evet, offside. Sal keyinroq, voy, kallasi chiqib qolgan. Kallada o'ynamayapti, to'pda oyoqda o'ynaydi. Hugo Cukwu. Pas bular lekin gol ursa bo'ldi, pas tashlayveradi. Kuchli komanda, kuchli oltilikdagilar hujum qilaveradi. Mana kuchsiz komandalar pas tashlayveradi, pas tashlayveradi. Iloji boricha shu 90 daqiqa vaqt. Yakalayabilecek mi? Voy, qanday yetolmayapsan, Torres? Shunaqa o'ynashga harakat qiladi. Arsenal topa hakim olan taraf olsa da geride. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama yetazanmi? bitti bile. Pedri, McAllister. Çok iyi bir pas. Şut fırsatı. Voy, billet. Tehlikeyi Bermadi. uzaklaştırmayı başardı. Bermaydi shunaqa. Ular. Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Fernando Torres Mana gol senga kerakmidi? Kerakmidi? gümbür gümbür dönüyor. Gumbur gumbur dönüyorlar. Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli. Selfie. Parçaların Selfie bir araya azizlar. izlemek inanılmaz keyifli. Молодец. Gap yo'q, Fernando Torres. Ederson Morales. Men keldim, g'alaba qozonasizlar degandek qilishyapti. Lionel Messidan pas, Fernando Torresdan ajoyib yakun. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Pedri boshlab bergan ekan hujumni. Lionel Messi ajoyib uzatma, Fernando Torres to'g'riladi o'ngga va zarba, bum. Endi shunday o'ynash kerak. G'alaba qozonishimizga imkoniyat Karşılaşma bo'ladi endi, bambaşka chunki bir boya hal aldı. orqada ketayotgandik, Tribünlerde yetib oldik. parasının hakkını almadığını düşünen yoktur Bu. herhalde. Va Fernando Torres Yakalayabilir. va oyog'ini tagiga yotib olyapti. Messini hali to'p olmagan oyog'ini Mateus tagiga sindiradi-yu. Fernandes. Pas yerini Yes. bulamadı. Messi. Messi ezeli rakibiyle karşı karşıya. Voy, tepmoqchi edi. Endi tepmoqchi edi, oyog'ini tagida paydo bo'lib qoldi. Mateus Fernandes alanını inatla savunuyor. Rakibine göz germeyi başardı. Messi! Voy, Messi. Kaleciler Güzel karşıladı ama, değil mi? Chap oyog'i to'g'riladi, to'g'riladi, kutdi, zona ochilishini va zarba. Nima qilish kerak edi shu payt? Zarba berganimiz yaxshi Ve bo'ldimi yo tashlash karşılaşmanın kerakmi ilk bunga? köşe vuruşu. Bilmadim. Pedri men asosan mana shunaqa Kısa hujum qilaman. mesafeli oynuyor. Yo'q. Tehlike şimdilik geçti. Sezib qolibdi man. Taç atışı gelecek. Tony Adams, Josko Gvardiol, Gvardiol, McAllister, Adams, McAllister, Pedri, Pedri. Lionel Wirtz, Messi, Pedri. İyi okudu. Vay, Tam Utman. da bunu bekliyordu. Fernando Torres. Fernando Torres toshbaqamisan ey? Сразу pas beradi-da. Süleyman Ketdi mana. skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Messi. Kimmi çizgide ilerlemeyi deneyecek. Ve top uzaklarda. Taça So'nggi hujum, çıkıyor. so'nggi hujum. 2 daqiqa qo'shib bergan so'nggi hujum. Nimadir qilish kerak. Сразу zarbaga otish kerakmi, nimadir. Ochilmayapti-da bu o'yinchilar. Man bunga ber degandim men, McAllisterga ber degandim. Sonuna geldik. Arsenal hem skor hem oyun olarak eşit bir karşılaşmanın ardından soyunma odasına gidiyor. 30 daqiqalarda Hem hücum, hem vaziyatga savunma qarab yönünden o'zgarish qilamiz. iyi çalışmış iki takımın mücadelesinde eşitlik hakim. Bardağın Jamoa yarısı Southampton dolu, ko'p yarısı xato boş. qilyapti-da, biz Skor foydalanolmayapmiz 1-1. xolos. Voy, bunaqa pas kerak Geride emas kalan edi-da, 45 bosib dakika qo'yibman hakkında men. düşüncen nedir? İzleyenleri ekran başına kilitleyen bir 45 Qanday bir shu dakika. komanda gol urib İkinci yarının ketyapti? başlaması için saniyeleri sayıyoruz diyebilirim. Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da birer gol bulmayı başardı. Yeniden bir aradayız. Arsenal bugün Qayt, benim qayt, için günün qayt, takımıydı. qayt, hammang, Yani qayt. skor pek öyle görünmüyor ama ilk 45 dakikadaki Florian gibi Wirtz, oynarlarsa Wirtz, işlerin yur, yoluna yurasan. gideceğinden eminim. Pedriga voy, qanday o'tkaza olmayapsanlar ey pastni? Нормальный bosyapman-u. O'nglab o'tib ketadi lekin necha kishidan bo'lsa. İlerlemenin yolunu buldu. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel Fernando Torres, Torres. olması gerekiyor. Üzerinde ciddi baskı var gibi. Eğer onu bu şekilde tutmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her... Müthiş fırsat. Молодцы, Torres. Bizning главный hujumchimiz baribir Torres-da. Arsenal'ın golü. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Remontada qilmoqdamiz. Remontada, comeback. İnanılmaz bir gol. Son dokunuşuyla büyüledi. Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu. Kerakli pallada xato qilmayapti muhimi Torres. Paslarda ko'p xato qilib qo'yadi bu. Nechinchi bir mavsumki o'yinim endi. Fernando Torres. Lekin yakunlashga kelganda maestro. Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak. Evet, beklenen gol sonunda geldi. Şaşırdık mı? Hayır. Durmak Endi bular bilmiyor. hujumga Bekliyorduk o'tishga harakat açıkçası. qilsa kerak baribir. O'tkazadi o'zini. Молодец, Josko Gvardiol. 60 daqiqa bo'libdi, biz o'zgarishlar qilamiz. Upamekanoni tushiramiz. Bunga Kylian Mbappe qanotda yugurib beradi. Frenkie de Jong. Bitta o'zgarishimiz qoldi. Nuno Mendesni tashlaymiz. Substitution for Arsenal. Southampton yutyapmiz. 8-o'rinda edik. Van Dijk. 5-o'ringa chiqarganmiz. 47. Phil Nuno Foden. Mendes. Number 8. Pedri. Number 7. Guardiola. Adams. Coming on the field. Güzel okudu. Vay. Ribery. Ribery, Ribery, Ribery. Mbappe. Enfes. Voy, Lionel Messi nimaga oyog'iga? Süleyman. O'ng oyoqda tepsa bo'lardi, chapga to'g'rilab tepib yubordi sirasi. Top Buni sürmeye bilganda devam ediyor. Güzel Frank Ribery'de ilerledi. o'zi tepib yuborardim. Yaxshi pozitsiyada Güzel bir edi. pas geldi. Adams o'tkazmaslik kerak. O'tkazmaslik kerak. Başarılı hakimiyet. Evet, Nima qildik hozir biz? faul kararı. Çizginin hangi tarafında Nima peki? qildik? Hayır, hakem ceza O'zingni sahasının bos, Tony hemen Adams. dışında serbest vuruş kararı verdi. Southampton ham gol urishi kerak degandek qilyapti. Bu negrvatcha ishladida rostdan. Substitution in progress. Aktyorlik mahoratini ko'rsatdi. To'g'ri, Upamecanoga keladi to'p hozir. Nima degandi? Upamecano topu uzaklaştırıyor. Voy, Frank Ribery. Qochyapti. Artık tam olarak Qochyapti. bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor. Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar. Git git Messi! Mana bunaqa kontraatakadan yeb qolasan shunaqa. Ve Negervachcha. yüksek olasılıkla maçın sonucunu işaret eden müthiş bir gol. Arsenal bu, Arsenal. Çok güzel. Ustaca bir bitiriş. Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek Acayip. şaşırtmıyor. Çok güzel vurdu. Çok go'zal urdi. Ribery kutdi, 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 kutdi va bitta pas. Lionel Messi ham o'ng oldidan bitta chap oyoqqa to'g'rilab olib, o'ylab, aylantirib, hisob qo'yyapti. Fark 2 oldu. Farq ikkita bo'ldi. Frenki de Jong. Ana yoqda kimdir voy ketayotgandi. O negervachcha, negerlarga qarshi negerlar. Müdahale hiç Adamsdan o'tib gecikmedi. ketaversa, Adamsdan ha, o'tib ketaversa ya. McAllister. Fırsata dönüşebilir. Fernando Torres. Vay. Top boşa çıkıyor. Yo'qot, yo'qot, yo'q. Biz до конца hujum, до конца. Задний yo'q bizda. Bizning komandamizda задний yo'q. Bunaqa tepish kerak emas Messi edi. topu korumakla görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı. Chiqib ketadi menimcha. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Shu bir masala hal 3 ochkoni oldik biz. Kimmi? Ribery. Voy. Xatoning biri. There will be 5 minutes. Yaxshiyam Adams bor. Mbappe. Yaxshiyam. Fernando Torres. Voy. McAllistergacha yetib kelmadi. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Çok yaklaştı ama başarısız. Bu Ve Lionel top Messi. uzaklarda. Oxirgi hujum. Oxirgi hujum. Maç sonu. Birga bir chiqib ketayotgan payti to'xtatib qo'ygan. Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel Fernando bir Torres eng yaxshi karşılık o'yinchi bo'lgan bo'lishi İnanılmaz mumkin. bir maçtı. Yana King of the Match. Takım oldukça Şak kenetlenmiş şüphesiz. Yoki görünüyor. Lionel Messi yoki Gerçekten Fernando çok Torres. güzel oynadılar. Fernando Torres maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti. This is just what we like to see. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin? Bu maça kesin bir Aytma, oyun Lionel planıyla Messi, çıktılar Fernando ve maç Torres dedim, boyunca da bu Fernando plana Torres büyük ölçüde dedim. sadık Ikkita kaldılar. bo'ldi. Teknik direktör takdiri hak ediyor gerçekten. West Hamni yutibdi Chelsea, West Ham Unitedni, Aston Villani Liverpool yutgan, bu yoqda Ipswichni o'zi United gazini berib qo'ygan. Manchester City Crystal Palace'ni yeb tashlagan. Biz esa тихо ketaveramiz Southampton shunaqa yutib. Vo, Manchester United Arsenal o'ynay ekan bundan keyingi o'yin. Yonadigan o'yin bo'ladi. Ko'rishingizni tavsiya qilamiz. Turnir jadvalida 4-o'ringa ko'tarib olibmiz. 3 ochko orqadamiz Manchester Citydan.